Mana hozir balig'i ko'rsataman. Mana eng kichkina tutgan balig'imiz. Undan ham kichkinalari bor. Ularda faqat anu qarmoqda katta anu sazan pazanlar tutamiz, hozir ko'rsataman. Mana hozir. Tushangin bitta. Uy. Bo'ldi, mana tutdim, mana eng kichkinalari. Bulardan unaqa sazan nimalarni tutamiz. Mana. Ilon boshi degan baliqlarni mana. Zo'r. Voy. Suvga tushib ketdi bu ham. Bular tipirli. Endi kattarog'idan olgin, Umar. Yo'q, kattarog'i to'xta. Mana bu idishda-ku kattasi, Umar. Nima, olib tur videoga, Umar. Umar, kameraga olib tur. Kameraga olib tur. Quruq qo'lingni tushir, mana qara. Mana ko'ringlar hozir. Mana baliq kattasidan. Qani. Mana. Och. So'mma bolasi dedilar. Mana kattasi. Mana ko'ringlar. Mana uchlari normal. Aka, biz siz bilan jamoa bo'lamizmi? Mana yana hozir ko'rasizlar baliqlar. Mana Qaranglar. Mana bitta kichkina baliqcha. Mana. Uni mana qo'yib yuboramiz. Bitta baliq tutamiz baliqni. Qani. Mana ikkita baliqlar. Ularni qo'yib yuboramiz. Mana katta kattalarini shu ovamiz. Kichkinalar. 5000 dan kerak emas, sotamiz. kichkinalar kerak emas. Kichkina joydanmi? Ma, ol. Ma. Uy. Rustam akamga aytgan, mana qarang qancha gigantidan ushladi degan. Berman kamerani. Baliqlar ko'rsak.